Ustoz, muddatli to'lov asosida savdo qilamiz. Mahsulot sotganimizda xaridor bilan har oyning ma'lum kuni to'lovni amalga oshirilishiga kelishamiz. Lekin ba'zi mijozlar pulni kelishilgan vaqtda bermay cho'zib yurishadi. Shuni oldini olish uchun shartnomada to'lov kechiksa, kech qolingan kunga ma'lum miqdor qo'shimcha mablag' to'lanadi deb kelishilsa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalom ala rasulillah va ba'd. Bu agar savol tushunarli bo'lgan bo'lsa aytilyaptiki, masalan birov mendan qarz so'rab kelsa yoki bir narsa nasiyaga bersam, ma'lum bir muddatgacha berolmasangiz unga foiz qo'shiladi degan shart qo'shamiz. Bu men bu shartga bu o'sha foizni olmoqchi emasman, niyatim yo'q, lekin u odam shunday shart qo'shmasa u odam bermaydi. Shunday qilsam bo'ladimi deb so'ralyapti. Bu o'zi aslida shaklida harom bo'lgan narsa, aynan ribo. Falon vaqtda berolmasang bu ko'payaveradi. Vala ta'kulur riba adafa mudafa. Alloh taolo aytgan ekan, bir riboni o'sha foizma foiz qilib ko'paytirib ko'paytirib ribo qilib yemanglar mollaring degan. Bu aynan o'sha vaqtni evaziga ribo qilish degani. Bu hammamiz bilgan ribo bu. Endi men riboni olmoqchi emasman-u, lekin shaklda xuddiki riboday qilib unga jazo bo'lish uchun, u e'tiborli bo'lish uchun mana shu shartni tuzib qo'ysam bo'ladimi degan savol. Vallohu alam, bu narsa bo'lmaydi, bu zohirda harom bo'lgan narsa. Birinchidan, u ishni qilgan odamni niyatini Alloh biladi, lekin zohirida bu odam ribo ishni qildi degan tuhmatga qoladi. Rasululloh aytganlari kabi, kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, tuhmat o'rinlarida turmasin deganlar. Bu mu'min kishi birinchidan o'zini tuhmat o'rniga qo'ygan bo'ladi. Tuhmat o'rniga qo'ygan bo'ladi. Keyin bu narsa o'zi keyin boshqalarga ham namuna bo'ladiki, men palonchi qilyapti-ku, biz ham qilsak nima qiladi degan bir haromga yo'l ochiladi. Har qanday ribo qilayotgan odam, voy birodar, ribo qilmang, bu narsa noto'g'ri ekan desangiz, yo'q, shunchaki yozib qo'yganmiz, olmayman desa. Ha, hamma riboga, shartnomalarga, hammasiga yo'l ochiladi, men olmayman. Unda siz bankdan bo'lsa ribobiy muomala qilishingiz ham, boshqalar bilan ribobiy muomala qilishingiz ham ochiladi. Ha, desa, yo'q, men riboni to'lamayman, ungacha uzvorish niyati bilan qilyapman, ribogacha yetib bormaymiz. Maqsadim emas. Ulamolar aytishadiki, maqsad g'oyani, ya'ni maqsadni yaxshiligi vasilani oqlab bermaydi. Ya'ni bu qoida, bu qoida aytiladiki, al-g'oyatu la tubarrirul vasila. G'oya, maqsad yaxshiligi vasilani har qanday bo'lsa ham to'g'ri deganga chiqarib bermaydi. G'oyamiz to'g'ri, lekin maqsadi o'shanga olib borgan, g'oyaga olib borayotgan vasila ham, sabablar ham to'g'ri bo'lishi kerak. Biz to'g'ri yo'ldan borishga buyurilganmiz. Bir maqsadimiz to'g'ri bo'lsa, masalan, bir odamni shariatga da'vat qilmoqchimiz, o'shani yolg'ondan aldab da'vat qilsak bo'ladimi? Yo'q, albatta, buni to'g'ri bor gapni gapirishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni da'vat yo'llariga qarang, hech qachon Rasululloh birovni aldab da'vat qilmaganlar. Yoki odamlarni vaqtinchalik bir narsalarni va'da berib turib, keyin kuchayib olgandan keyin bor, qayerga borsang bor, mani xohlading, qilding, bo'lmasa mani qilich degan joylari yo'q. Boshdan bosh Rasululloh muhtoj bo'lgan paytlarida ham arablarni ba'zi bir joylardan kattakonlari kelgan. Aytganki, agar men senga hozir ko'ribman, muhtojsan, ergashaman, ertaga ishing yaxshi bo'lib ketsa mulkni ikkiga bo'lamiz degan. Shunga kelishsak agar ergashamiz. Rasululloh nima dedilar? Yo'q, bu mulk Allohniki, o'zi xohlagan joyga qo'yadi, jannat Allohniki, xohlagan odamni kirgizadi. Ba'zi nimalarda, voqealarda shunaqangi gap bo'lganda bitta cho'pni so'rasa ham bermayman unga degan. Demak, bu da'vat to'g'ri bo'lishi kerak, yo'l to'g'ri bo'lishi kerak. Biz harom narsa, ya'ni halol narsani yetib borish uchun harom yo'lda tutishimiz hech qachon unga ehtiyojimiz yo'q. Bu birinchidan, ikkinchidan o'zi aslida haqni yedirmaslik uchun, inson haqi yeyilib ketmaslik uchun shar'iy tomondan halol yo'llari ham bor. Masalan, siz o'shani nasiya savdo qilib beryapsiz. U odam vaqtida pulni bermasligidan qo'rqsangiz, undan garov oling. Garov oling, bu narsa shar'an halol bo'lgan narsa. Vaqtida bermasa o'sha garovni olib qo'yasiz. Tamom, ishingiz bitadi. Bitta hujjat qilingda qog'oz yozib, o'sha garovda mana shu narsa garovda bizda bo'ladi deb garovga oling. Mana bu narsa shar'an halol bo'lgan narsa bo'ladi. Vallohu a'lam.